hech qisi yo'q. Demak, plus 300 bo'ladigan bo'lsa, e'tibor beringlar. Men mana shu forwardni olib tashlay. Mana e'tibor beringlar mana bu narsani. Mana bu yer 00 nuqta ekan. Mana bu joy 00. 00. Pythonda shunaqa, umuman tartibda shunaqa, mana shu o'rtasidan boshlaydi. Endi mana bu nuqta, endi masalan -3 bo'ladigan bo'lsa, mana bu x bo'lsa, mana y bo'ladigan bo'lsa, mana bu yoqqa qarab -3, 300. Va musbat 300 mana bu yoqqa qarab 300. Endi 00 nuqta mana shuning nimasini olish kerak. Bu taxminan 400 ga 400 bo'lsa kerak. Hali keyingi darsda ko'ramiz. Mana shu oynani ham demak o'lchamini bera olishimiz kerak, mumkin bo'ladi. Hali uni ko'ramiz. Keyingi darslarda ko'ramiz. Mana bunday o'tib ketyapti. Yo'q, bizga kerak emas. Mana shu yerdan boshlash kerak bizga. Bu yerdan boshlashlik uchun demak pen up qilamiz. Pen up yuqoriga. Yuqoriga ko'targandan keyin mana endi ishlatadigan bo'lsak, mana bu yerda turibdi hozir. Mana bu yerda. Ana endi chizadigan bo'lsak, forward deymiz. 200. Mana endi 200 beradigan bo'lsak, pen up ko'tardi, pen down qo'yish kerak. Go to pen down. Bitta noqulay jihati bor ekan, shu joyi bor ekan. Masalan, pen down, pen up. Pen down pastga tushiradi. Pen up. Pen down demek pen up. Drawing is not drawing. Qaysidir adashtirib kerak. To'g'ri, pen up yuqoriga oladi-da, keyin pastga ko'tarish kerak. Pen down. Yoki mana bu emaski. Yo'q, bor. Pen up qilamiz, go to ga o'tadi. Undan keyin pen down qilib chizamiz. Mana bu. Biz anaqa qo'yamiz, speed qo'yib qo'yamiz. Demak, ko'tardi, bu yoqqa qo'ydim, bunday chizdi. Endi demak o'sha joydan boshlaydi. Demak, pen down, pen up bo'lishiga kerak bo'ladi ekan. Ya'ni boshqa joydan chizmoqchi bo'lsak, pen up degan yuqoriga degan, page down, page up degan up yuqoriga-ku. Xuddi men qalam chizayotgan, pen degan qalam degan. Chizayotgan paytlaring pen up degan tepaga ko'taradi, go to o'sha koordinataga o'tadi, pen down yana o'sha sichqonchani qo'yadi. O'sha narsa mana shu pen up. Pen up, pen down. Set x, y demak qayerda turganini koordinatasini qaytaradi. Circle. Mayli, circle-ni ko'rsataveradi. Circle demak doirasini chizadi. Qayerga yetib olgan bo'lsa o'sha yerda. Circle. Mana bu yerda yuz doirani o'zini chizadi. Katta bo'lib ketdi. Mana shu narsani olib tashladi. Joyda chizaversin. Joyda chizadi. Mana o'sha yerdan bo'lib joyga vaqtida forward qilyapti. Forward qilyapti.
Mana doirasini olishyapti. O'shadan boshqa doira chizyapti 100 radiusda. Endi agar ikkita beradigan bo'lsam, masalan 50. Bu endi 50 anoli beradi radiusni mana 50. Nima deydi? Segmentni nima deydi? 100 bo'ladigan bo'lsa yarim doira. 100 segment qo'yamiz. Va 3 mana segmentniki va mana bunday bor. Qalam bilan bu demak piksellari segment dot nuqta qo'yadi. Dot mana shu narsa demak hisoblar ekan. Dot dot aslinchida demak birinchisi size, undan keyin score kattaroq 6 red. Mana nuqta kattaroq nuqta 60 katta nuqta qo'ygan. Katta nuqta dot degan mana shular tortuv grafikasi pozitsiyani belgilaydi. Qolganini unchalik ham keyin kerak bo'lgan vaqtlar ko'ramiz. Mana bu narsani bir ko'ramiz. Keling. Bir mana shuni o'zini standartini ko'ramiz. Keyin sizlarga ta'sirlab beradi. Mana masalasi bo'lyapti. Bor kelyapti. Hozir nimalar bo'lganini men sizga ko'rsatib beraman. Nima uchun bunday bo'lgan? Qachon to'g'ri kelsak, o'shanga lekin bu nima qiladigan. Endi bu yerda nimalar bo'ldi? Shu narsani ham bir ko'raylik. Mana bu narsani avval ko'rgandim. Sizlar uchun ko'rgandim. To'g'ridan to'g'ri funksiyani o'zini o'qiydigan bo'lib qoladi. Agar mana bunaqa usulda beradigan bo'lsak, read color mana bu narsa nima degan? Mana bu read demak chizadigani bu bo'yaydigan. Ya'ni yopiq hududlar mana bu yerlar yopiq. O'shalarni shu bo'yoqqa bo'yaydi. Demak, chizish boshlandi. Demak, oldinga 200 chizadi. Qayerlar? Mana bu 170 lar. Shunday holatda 170 gradusga qayerlar? Bunday chizyapmiz, 170 gradus mana bu tarafni. Qachonki nimaga teng bo'lib qolsa, ya'ni bir-biriga to'g'ri kelib qolsa, bor kelib qaytib kelib qolsa to'xtaydi. Mana bu demak tugallanmagancha o'sha payt to'xtaydi. Keyin chizishni tugatadi. Bo'ldi. Sodda. Mana shunaqa gaplar. Tortuv grafikasida. Marhamat, savol